qishloq xo'jaligida agroteknik tadbirlarni o'z vaqtida sifatli amalga oshirish orqali mo'l hosil yetishtirish mumkin. Ayni paytda namanganlik paxtakorlar ham g'o'zan nihollari parvarishida tajribali dehqonlar maslahati bilan ish ko'rib, 61 ming gektardan ziyod maydonda hosilga kirgan g'o'zalarni zararkunandalardan himoya qilishga e'tibor qaratmoqda. Mingbuloq tumanidagi fermer xo'jaligi misolida tashkil etilgan ko'rgazmali seminar paxtachilikdagi dolzarb yumushlardan biri, g'o'za chekankasini uyushqoqlik bilan o'tkazish masalasiga bag'ishlandi. Unda fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari, qishloq xo'jalik boshqarmasi hamda o'simliklar karantini va himoyasi viloyat boshqarmalarining bu boradagi hamkorlikdagi harakatlari muhokama qilindi. 15-iyuldan boshlab ko'sak qurtini tabiatdagi 3-chi, g'o'zadagi 2-chi avlod kapalaklari bittalab uchishni boshlaydi. Chunki bu kapalaklar uchgandan keyin albatta faqat shu g'o'zalarimizni o'suv nuqtasiga tuxum qo'yadi. Shu o'suv nuqtasiga qo'yilgan tuxumlar havo haroratiga qarab 4-5 kun ichida qurtga aylanadi. Bu qurtga aylangan lichinkalar mana shu g'o'zani hosilini, ya'ni shanasini, gulini, ko'sagini yeyishdan boshlaydi. Shuning uchun mana shu chekankani olib tashlaydigan bo'lsak, kapalaklar bu dalalarga kirmaydi, kirgani bilan tuxum qo'yolmaydi. Chunki g'o'zani tanasi, barglari qotishni boshlaydi. Mavsumiy agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida sifatli amalga oshirish paxtadan mo'l hosil olish kafolatidir. Bu fermer xo'jaliklari daromadini oshirish bilan birga ishlab chiqaruvchilarga sifatli xomashyo mahsulotlari yetkazib berishga xizmat qiladi.